assalomu alaykum hurmatli talabalar insonlar dunyoga kelganidan beri ularning o'zaro munosabatlari mazkur munosabatlarni yangilash va o'zgarishlarga ta'sir ko'rsatish uchun sabab bo'lgan asosiy omil sifatida tashrif buyurgan inson va unga turli davrlardagi munosabatlar bu haqda gaplashish uchun muhim mavzulardan biridir insonning hamjamiyatdagi o'rni juda katta biz bir birimiz bilan aloqani o'zaro munosabatlarda topamiz tashvishlarni baholash va muammolarni yechish uchun hamkorlik qilamiz bu munosabatlar har bir insonning o'zining his tuyg'ulariga o'ziga xos tasavvurlariga va dunyoni tushunishiga asoslangan munosabatlarimiz bizga ko'p qiyinchiliklarni esa bir birimizga o'zimizni oshirish va o'zimizni tarbiyalash uchun katta imkoniyatlar beradi lekin turli davrlarda inson va uning munosabatlari o'zgarib kelganligi ma'lum tarixiy o'rnaklar insonning bir biriga xursandlik do'stona munosabatlar va adolatsizlik zulm va tiriklik barqarorlik va sog'ligi o'rtasidagi o'zaro munosabatlarning turli jihatlarini ko'rsatadi bizning vazifamiz insonlik asosida qurilgan jamoatchilikning o'ziga xos qadriyatlarini ko'rib chiqish qadr qimmatini hisobga olib munosabatlarni uning afzalliklariga asoslangan holda rivojlantirishdir bizning munosabatlarimizning asosida egalik adolat hurmat sevgi to'g'ri yo'l ko'rsatish baxt do'stona hamkorlik ijtimoiy ixtisoslik va o'zg'urlik prinsiplarini o'rganishimiz va ularga amal qilishimiz lozim inson va unga turli davrlardagi munosabatlardan o'rgangan narsalar bor bizning dunyogacha o'zaro aloqalarimiz yuksak xayol va maqsadlarga erishishga imkoniyatlar beradi munosabatlarimiz orqali barcha xalqlar va millatlar o'rtasida iqtisodiy ijtimoiy madaniy ilmiy va san'at sohalari bo'ylab ta'sir ko'rsatishimiz o'zaro ko'proq birlashtirishimiz va umuminsoniy rivojlanishni ta'minlashimiz mumkin bo'lim yakunlandi keyingi bo'lim inson individ shaxs va jamiyat tushunchalari